Rostmi, hammasi tug'ma, kayfiyatni qochiradi, orqangdagi грыжа. Mana shu 1 soat turasiz. Keyingisi kim ekan? Sizda nima kasallik? Tomog'im og'riyapti. Ha, tomog'ingiz og'riyapti. Og'zingizni oching. Ye, nima qildingiz? Qo'yag'i surtib qo'ydim. Ovozingiz ochilib ketadi. Endi muzikalar chiqarib yuborasiz. Qani, Jekson, Jekson. Inderjet nima bo'lyapti? O'g'il to'y ko'p sigaret chekib qo'yapti. Ye, ko'p chekyaptimi? Somsaxonaga sous qilaman hozir, yurma yoqqa. Ko'ryapsizmi, o'pkasini qurum bosganda chekaverib. Hali pechkaning turbasini qoqsa chiqadi-yu. Yana chekasanmi? Yana cheksang skripkaga sim qilaman hozir. Siz qayog'ingiz og'riyapti? Mayog'im og'riyapti. Qayog'ingiz? Mayog'im, nima mayog'im? Ha, mayog'ingiz qayog'ingiz? Ha, gemoroyman demaysiz. Hamma oldi ich shartimi? Ya, hamma keldi, hamma keldi. Hamma giyoh tayyorlab qo'yamiz, bemorlarni klizma qilamiz. Kim bu pushtipan teri? Shuda menga azob berayotgan. Haligi silab davolayotgan ekansiz. Ya, men sizni qayeringizni silayman? Ha, ichkilikdan, sovuqdan, achchiqdan asrasangiz bu qo'zg'amaydi jonivor. Ha, qo'zg'ayotibdi, kuchlisi ekan. Oy, taksida ham o'tira olmayman. Ha, o'tiravering, tog'a. Ma'mur o'tkazgani qo'ymayapti-da, qiynab tashladi. Bittada yo'qotaman. Meni hali tabibinskiy deyishadi. Ishonmasangiz ishib keting, chuqurchaga tushib keting. Hozir dori nomini aytaman, taypay bilan qirilib ketadi. Flubodiya 600. Вот это поворот. Voy, voy, yo'qoldi. Yo'qoldi. Voy masa. Voy. Ya, bo'ldi, hijolat qilib o'tirib turavermang. Ustoz, oyog'ini osmonda osib qo'ygan bo'lasiz, miyasi bilan yerga tushdi. Qo'yag'i surtib qo'yinglar, yaxshi bo'lib ketadi. Bolalik zo'r bo'lardi. Sovuq suv ichsam, ayam tayoq bilan urardi. Mo'sosramay, o'la, g'ish-g'ish qilmasdan oyog'ingni ko'tarib yur, mol. Atay qilyapsan-da, asabimga o'ynab. Maka, maka. Sho'rillatmay qo'y, mol. Ko'pirib ketganini qara. Bolalarni oldida so'kinavermang. Ishlatish kerak-da, mana uni ko'tarib yuravermasdan. Men. Chiroyli ber. Men. Rahmat. Deb forosatingga paytava tirg'latib ichidan nima qidiryapsan? Ha, nima qidiradi? Go'sht qidiryapti-da. Ya qo'ydi qo'ltig'i. Chimchiqmisan sen? G'ijirama! G'ijirama, asabim dosh bermaydi, g'ijirama. Ha, moylash kerak-da, g'ichillamaslik uchun. Tiriq ketsa ontar-to'ntar qiladi. O'zi uxlaganda xurragi olamni buzadi. Ha, ming'illamay o'la, ming'illamay o'la. To'g'ri yo'qol, nariyoqqa chiqib yot. Yashamaylik ekanda. Fireball. Yaxshimisiz? Dada yaxshi keldingiz. Rahmat. Kuyov qani? Xotin Shohruxxon. Zuratchuva mechil. Chand jalne laga. Voy, shu uyalchan kuyovimizmi? Ha, biz oldimizda ekanda, dami chiqmay o'tirar ekan. Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, voliday muhtaram. Mol olib keldinglar, mol olib ketasizlar. Bu kuyovni ko'rgani kelyapman deb 2 kilo go'sht ham olmaysizlar, ha? Mana olma oldik. Bu 2000 so'mlik tosh olmani nima qo'yga beramanmi? Endi qarang, siz oyog'ingizga mana uni kiyib oling, baxillarni. Nimaga? Oyog'ingiz sasiydi-da. Men. Kuyov bola, uyingizga kelgandan keyin televizor ko'rmasdan gaplashib o'tiraylik. Men musur to'kib kelay. Menga qara, shu uyatchan eringga Xonsaroyi Shirin hayot loyihasi sotuvga chiqqan ekan. Uy olib bermoqchi edim. Ona shunday massaj qilib yuboring oyog'ida. Hay bo'lmasa. Qilib yuboring. Qilib yuboring. Dada shunday musullar to'planib qolgan, to'kib keling. Manmi? Onamni chiqarmasangiz kerak, farosatni ishlating. Siz ham qattiq-qattiq qiling. Ali aka, oyim hamshira bo'lganlar, o'zlari ukol qilib qo'yar ekanlar. Ha? Ona unaqa qilmang, uyalaman. Orqangizni oching, kuyov bola, orqangizni oching. Uyalaman, unaqa qilmang. Yo'q, tuzalib ketaman, unaqa qilmang. Ha, kuyov kasal bo'lib qoldingizmi? Ha, jicha maza yo'q. Ukol dori-darmon bor, ukol qiladigan odam yo'q. Siz hamshiramidingiz? Ha. Shuni dummadan urib yuboring. Ey!